Barchaga salom. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharhi kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga La'natlangan Annabel filmini taqdim etamiz. Agar ushbu video 1000 like yig'sa, tez orada bundan ham yaxshi filmni chiqaramiz. Videoyimiz homiysi Mosbet bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Registratsiyadan o'tib promokod yeriga kinolar so'zini yozing va birinchi depozit uchun 3 million so'mgacha bonus oling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi, tezkor to'lov va pulingizni yechib olish sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasida va eng muhimi hech qanday komissiyalarsiz. Kommentariyalar qismidagi silk orqali o'ting, registratsiya qiling va o'z millionlaringizni yutib oling. Film boshida yosh oila Miya va Jon cherkovda qo'llarini ushlab o'tirishadi. Ular uyiga qaytishganida Jon ayoliga o'zi xohlagan qo'g'irchoqni olib kelgan. Tunda ularni qo'shnilarini uyida shovqin chiqadi. Jon u yerdan xabar olish uchun ketadi. Miya yerining orqasidan tashqariga chiqqanida Jon ustiqonga belangan holda chiqib keladi va bu qonlar o'ziga tegishli emasligini aytib, politsiyaga qo'ng'iroq qildi deb qo'shimcha qiladi. Miya politsiyaga qo'ng'iroq qilayotganida qo'shnisiga tashlangan odam Miyaga ham tashlanadi va unga pichoq sanchadi. Shunda Jon kelib, politsiya kelgunicha odamni ushlab turadi va politsiya kelib, vahshiy odamni otib tashlaydi. Usha onda Miya qo'g'irchoqni ushlagancha devorga suyanib o'tiradi. Miya dega qon Annabel qo'g'irchog'ini yuziga tushadi. Devorda esa qondan chizilgan g'alati belgi bor edi. Oradan biroz vaqt o'tdi. Miya va Jon uylariga qaytib kelishadi. Faqat ular uyga kelgan ilk kundan boshlab uyda g'alati narsalar bo'la boshlaydi. Tikuv mashinasi tez-tez o'zidan o'zi ishlab ketadigan odat chiqaradi. Jon tikuv mashinasi yonida Annabelni ko'radi va uni boshqa xonaga olib chiqib qo'yadi. Ertasi kuni ertalab Miya Jonga Annabelni mosor idishiga tashlab yuborish kerakligini aytadi. Shu sabab Jon Annabelni mosor qutisiga tashlab yuboradi. Miya tikuv mashinasidan foydalanib turganida gaz ustidagi bodiroq idishi yorilib ketadi va buning natijasida yong'in chiqadi. Miya yong'inni ko'rib qochmoqchi bo'ladi, lekin stulga urilib yerga yiqiladi. Uning baxtiga odamlar yordamga kirib qolishadi. Usha kuni Miya va Jon oilasida farzand qizaloq dunyoga keladi. Uydagi yong'in sabab ular boshqa shaharga yangi uyga ko'chib kelishadi. Shunga qaramay doimiy boradigan cherkovga qatnab turishadi. Miya narsalarini joylashtirib turganida quti ichidan Annabelni topib oladi. Jon yana bir bor qo'g'irchoqni mosor qutisiga tashlab yuborish haqida aytadi. Shunda Miya biz qo'rquvimizni o'zimiz yengib o'tishimiz kerak deydi va Annabelni o'zi bilan uyda olib qoladi. Ertasi kuni Miya qizi bilan sayr qilib yurganida o'zining yangi qo'shnisi bilan tanishadi. Bu ayolning kitoblar sotadigan do'koni bor edi. Tunda Miya tikuv mashinasini ishlab ketganini biladi va uni o'chirish uchun xonaga kiradi. Usha onda uning orqasidagi xonada yosh qizaloq ko'rinishidagi sharpa bor edi. Miya uni payqab orqasiga qaraganida sharpa unga qarab yugurib keladi. Miya esa qo'rquvdan baqirib yuboradi. Miya dahshatli qo'rquvga tushib qolganiga qaramay, o'z uyining infodbal qismiga tushmoqchi bo'ladi. Miya liftda yerto'laga tushib ichkariga kiradi. U quti ichiga qarayotganida uning qo'lidan dahshatli iblis ushlab oladi. Ayol baqirgancha lift ichiga chiqadi, lekin lift harakatdan to'xtab yana infodbalda qayta ochiladi. Miyani oldida zinalardan yuqoriga chiqishga boshqa chorasi qolmaydi. Ayol dahshat ichida yuqoriga chiqib, o'z uyiga kirib oladi. Shunda o'z qo'lida film boshida devorga chizib qo'yilgan belgini ko'radi. Va o'sha zahoti qo'shnisining kitob sotadigan do'koniga kirib, qo'lidagi belgi aslida nima ekanligini qidirib ko'radi. U uyiga qaytganida, kitoblar qizaloqning yoniga yuqoridan tushadi. Miya qizini ko'tarib oladi. Annabel yuqoriga ko'tarilib havoda turadi. Buni ko'rgan Miya qo'rquvdan baqirib yuboradi. Usha kuni Jon uyga rohibotani chaqirib Annabelni berib yuboradi. Rohibota cherkovga qaytayotganida mashinasida g'alati narsalar sodir bo'la boshlaydi. U cherkov yoniga yetib kelganida orqasida qizaloq ko'rinishidagi sharpa bor edi. Shunga qaramay rohibota cherkov eshigini yoniga kelib ichkariga kirmoqchi bo'ladi. Shunda qandaydir kuch uni uzoqqa uloqtirib tashlaydi. Buning natijasida rohibota halok bo'ladi. Annabelni esa sharpa o'zi bilan olib ketadi.
Miya uyida qo'shnisi bilan gaplashib o'tirganida uyda g'alati narsalar sodir bo'la boshlaydi. Miya darhol qizining xonasiga kiradi. Chaqaloq o'z joyida yo'q edi. Shunda Miya qizining ovozini deraza tashqarisida eshitadi. U balkonga chiqib, qo'liga Anabelni oladi va o'zini yuqoridan tashlamoqchi bo'ladi. Shunda jon kelib, Miyani ushlab qoladi. Shunda Anabelni qo'shni ayol ushlab oladi va o'zini yuqoridan pastga tashlab yuboradi. Miya va jon qizaloqlarning xonasiga kirishganida chaqaloq o'z joyida turgandi. Shu voqeadan keyin biroz vaqt o'tdi. Miya va jon o'z farzandlari bilan cherkovdan xursand bo'lib chiqishadi. Anabel qo'g'irchog'i esa yana do'konga sotish uchun qaytariladi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, ushbu film xuddi davomi bordek sirli nihoyalangan. Film qo'rqinchli va hayajonli sahnalarga boy. Shu sabab biz ba'zi sahnalarni YouTube qonunlariga ko'ra ko'rsata olmadik. Agar filmni to'liq holda tomosha qilib maroq olishni xohlasangiz, opisaniya qismidagi silk orqali Telegram kanalimizga kiring va filmni maroq bilan tomosha qiling. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizning baxtiga, sog' va salomat bo'ling. Keyingi filmlarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.